Assalomu alaykum, gruppa do'stlar, Chiroqchi xalqi, tuman do'stlar, musofirlar. Mana biz bitta qiynalgan oilaga keldik, Chiroqchi sentrida bir qiynalgan oila, ikkita farzandi bilan bir ayol kishi mana shu yerda yashayapti. Sharoiti o'ta og'ir, hozir kirib ko'rsatamiz. Bizga bir shart qo'yildi, iloji bo'lsa bizni olmasangiz rozimiz dedi. Sharoitini ko'rib, haqiqatdan yordamga muhtoj bo'lgani uchun biz shu narsaga rozi bo'ldik. Mana sharoitlarini ko'rsatamiz. Mana shu keyingi loyiha sifatida mana gruppamizga shu narsani qo'ymoqchimiz. Mana qor akamiz ham keldi bizlar bilan ko'rsatishga shu yerda. Mana uylari. Mana kichkinagina uychada yashar ekan. Mana sharoitlari. Mana yashin aka bilan kichkina bozorlikcha qilib berdik. Mana shunday sharoitda yashayapti. Mahalla do'stlar. Mana shunday sharoitda. Mandoshlar. Mana shunday sharoitda ikkita farzandini qiyinchilikda katta qilyapti. Iltimos qildi. Iloji bo'lsa farzandlarimni ham videoga olmasangiz deb iltimos qildi. Shu iltimosini bir inobatga olyapmiz. To'g'ri tushunasizlar. Mana shunday sharoitda yashar ekan. Mana mag'alla do'stlar, mana shunday sharoitda yashayapti. Mana uy boshlagan, uyga beton qo'yilgan. Mana necha yildan beri mana shu bitmayotgan ekan. Mana shunday sharoitda yashayapti ekan. Mana oshxonasi. Oshxonasi ham juda bir og'ir ahvolda yotibdi. Pashta nurab ketish arafasida turibdi. Mana uy uchun materiallar olingan ancha paytdan beri mana shu yerda yotibdi deyishyapti. Mana darvozalari ham yo'q mana shunday ahvolda. Mana shu darvozalariga homiylik qiluvchilar bo'layotgan bo'lsa ham aloqaga chiqishlaringizni so'raymiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Men shu Chiroqchi tumanidagi markaziy masjidning noyib imom bo'lib ishlayman. Ismim Tursunov Sayfiddin. Bu oila Chiroqchining markazida joylashgan. Bu oilaga bizlar oldin ham ko'p xabar olib turganmiz. Bu oilani boquvchisi xo'jayinlari bir necha yil oldin og'ir xastalikdan ko'p yillar kasal bo'lib, keyin o'sha vafot etgan. Mana shu betonlarni o'sha xo'jayinlari tirikligida qo'ygan. Uyku keyin vafot etgandan keyin ular o'zlari qiynalib qolishgan, aka-ukalari yordam berib turishgan. Mana hozirda ahvollari juda qiyin. Bu kishiga xudo xolasa yordam berib, mana shu uylarni ko'tarib, xudo xolasa mana bu farzandlarni ham ilmlari bilan ozroq qizig'i bo'ladi, bir yaxshi ingliz tili, mana matematika qiziqaman deyapti ingliz tiliga. O'shalarni xudo xolasa hammasini sharoitini to'g'irlab beradigan bo'lsak, xudo xolasa bular kelajakda o'zini o'rnini topib ketadi degan maqsadimiz, umidimiz bor xudodan. Mana Alloh taolo sizlarni o'zi bu yerga jo'natdi. Buni hammasi Allohdan, xudo xolasa mana shu uylarni hammamiz birgalikda ko'tarib, xudo xolasa bularga topshirish niyatimiz bor. Endi Allohdan so'raymiz. Mana shu ihson qiluvchilarga Alloh taolo o'zi ko'ngillarini ochsin. Tijoratchi, tojir akalarimizni tijoratlariga Alloh baraka berib, xudo xolasa bu oila ham birovdan kam bo'lmagan holatda hayot kechirishligini Allohdan so'rab qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.